Qashqadaryoga tayyorlab berdik, Muborak tumaniga. Assalomu alaykum. Instagram, YouTube foydalanuvchi kanalimiz a'zolari. Xudo xohlasa, bu ishimiz 12 taladan iborat bo'lib, yong'oqdan bo'lgan. Fasonga keladigan bo'lsak, fasonlari Monika Kobra. Xudo xohlasa, cho'qqi gul deyiladi. O'ta chiroyli ishlab berganmiz. Качество larni tiriq qilib, bu rangi stolimiz rangi keladigan bo'lsak, oq жемчуг цвет tanladi, finallariga tushadi ekan. Gullarni o'ziga shampan sepib berdik, и чистый qilib berdik tuymali joylarini. Materiallari Attecento materialda 9 sm bo'lib, мочалка lari ishlab berdik. Xudo xohlasa, bu ishimiz 4,5 metr xonadonlarga bemalol tushadi. Xo'p, xonamizga keladigan bo'lsak, xonamiz размер lari 320 ga 120 точный. Xonalari xon taxta bo'ladi ekan variant ishlab berganmiz. Yotqizsanglar, xon taxta vazifasini bajarib beradi. Xonalari ham MDF dan ishlab berdik. Oddiy laminat emas. Xudo xohlasa, stollar 100% yong'oqdan. Shunaqa komplektlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerimni yozib qoldiraman. Usta Shahbozbek. Bizni manzilimiz Andijon viloyati, Oltinko'l tumanidan chiqaramiz. Xudo xohlasa, bu komplektimiz narxi 6 million 100 ming so'mga chiqarib berdik. И доставка si 600 ming so'm qarshiga ketyapti. Общий summa 6 million 700 mingga доставка bo'lyapti. Shunaqa ishlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. O'zimizga, Xudo xohlasa, chiroyli ishlab beramiz.